He, ketdik, men qayda boraman? Shoshma, житель. Meni orqamdan yuraver. Aha. Voy. Voy, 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 qanaqa joy bu? Kelyapsanmi? Ha, kelyapman. Qanaqa joy bu? Hozir bilib olasan. Voy, je, Jonimi? Xo'sh, kameralar tayyormi? Hozir, to'xta, to'xta, bir minut. Tayyor, ketdi. Kamera bo'lmasa boshladik. Assalomu alaykum. Sizlar bilan Abu Minecraft. Bugungi reportajimizda Johnny Minecraft haqida gaplashamiz. Siz hammangiz buni taniysiz. Bu bizning qalbimizdan joy olgan Minecraftchi bo'lib, to'g'ri, YouTube kanaliga oxirgi marta 3 oy oldin video joylagan bo'lsa ham, hali ham biz uni unutganimiz yo'q. Va hozirgi bizning reportajimiz Johnny haqidaligi. Bu bizning gapimiz. Chunki Johnny uydagilardan bilganimiz sabab, uydagilarning o'zi aytishdi. Johnny Meki halok bo'ldi. Ya'ni Johnny Meki o'ldi. To'g'ri eshitdingiz, Johnny Meki halok bo'ldi. Stop, to'xtadi. Bo'ldi, video olindi. Oy, житель, sen borib videomizni montaj qilaver. Men ozgina bu yerda turib Johnnyni xotiralayman. Men qolsam bo'lmaydimi? Yo'q, sen bemalol boraver. Men ozgina o'zimning ishlarim bor. Aha, axir yaxshi pul to'laysanmi? Albatta, sen ishonaver. Ha, xo'p, men ketdim. Videoni montaj qilib olib kelib beraman. Bo'pti. Eh, Johnny. Mana shu videoyingizda men sizni tanigandim, ey sizgina Johnny. Juda qiziqarli videolar qirdingiz. Yo'q, Johnny, bizlarni kimlarga tashlab ketdingiz, Johnny? Yo'q. Iye, meni kinoyim bo'lyaptimi? Iye. Abu, nima gap? Abu, nima gap? Voy. Ye, ukam, nima gap? Abu, Aka, siz o'lganingiz uchun yig'layapmiz. O'lganim uchun? Iye, men o'ldimmi? Arvoh, qoch, arvoh! To'xta, voy, mana, o'lmadimmi? Johnny, mana man, Johnny-ku man. Siz o'lmaganmidingiz? Qarshingda turibman-u. Nima bo'ldi? Uyingizdagilar sizni bizga o'ldi deb aytishdi-ku. Uydagilarim? Uydagilarim yo'q-u. Yo, aka, men просто hazillashuvdim, qoch. To'xta, to'xta. Akajon, unaqa qilma, akajon. Nima? Endi siz 3 oydan beri video qo'ymadingiz-ku, shunga biz sizning YouTube kanalingizga video qo'ymoqchi edik. Sizni o'ldi deb chiqardik, to'g'rirog'i. Ya, nega men ruxsatimsiz YouTube kanalimga video qo'yib? Endi shunaqa bo'lsa nima qilamiz endi? Video qo'yamiz-da YouTube'ga. Keyingi videoga albatta men qatnashaman, birga cho'tki qilib ssenariylar tuzib video olamiz kanalimga. Xuddi siz bizning videomizda qatnashasiz. Ha, qatnashaman, qatnashaman. Xudo xohlasa qatnashamiz. Bu videoni qo'ysam bo'ladimi? Endi, ha, qo'yasizlar-da, mayli endi ruxsat beraman. Siz baribir o'lgansiz. Video, to'xta. Hayır. Obuna bo'ling.